Саломайзлар, сіз малымотлар базастасыз. Хаводан пұл қылау алген 10 та адам. Хайот жүді қам қызық нарса, кімдір ағыр мехнат қылып, сарық чақы пұл топса, яны кімлардыр ойынлар ойнап, умуман керексіз болген нарсаны сотып, түрлі видеолар олып, миллионларын ішіліп топады. Хазыр сізлерге анышындай тарызда пұл топген инсонлар хақыда көрсатамыз. 2 yosh yigit 10 ta bexayo filmlarni internetga 50 dollarga sotuvga qo'yishadi. Disklarni chek yordamida yoki pul o'tkazish yo'li bilan sotib olish sharti sotuvga qo'yiladi. Bu disklarni sotib oluvchilar soni juda ko'p bo'ldi. Yigitlar o'zlariga kelib tushgan pullarni bankdagi hisob raqamiga o'tkazaverdilar. Ular o'z kompaniyasiga bolalar bexayo videolari deb nom berdilar. Keyin esa ular xaridorlarga ularni kompaniyasi buyurtmalarini yetkazib bera olmasligi haqida xat yuboradi va xat bilan birga pullarni qaytarib olishlari mumkinligi tasdiqlangan chek ham bo'ladi. Lekin chekda kompaniya nomi, ya'ni bolalar bexayo videolari deb yozib qo'yilgandi. Xaridorlar esa bu cheklarni bankka olib borib naqd pulga aylantirishdan qo'rqdilar. Shu ayyorona harakatlari tufayli yigitlar millionlab pul ishlab oldilar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana bu Sohsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidir olib ketdilar. 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Мошвора барои миноксидил мегамилам 3 мо 5 барои ришам дору гирифта будам. Ва шумо метонед омада ҳамиҷа гирен интернети sobsavdo.ru. Элиус Фергюсон исмли киши бор будудан айрилади. Хатто уйдаги ҳама нарсаларни сотиб тугатади. Уйдан фақатгина эски газеталар уйимигина қолади холос. У бу газеталардан кичкинагина уйча қуради. Bu uychani shahar markaziga olib borib, o'rnatadi va ustiga sayyohlar uchun 19-asr gazetalardan yasalgan uycha deb yozib qo'yadi. Keyin esa uychani ichiga kirishni istagan har bir sayyohdan 1 dollardan pul ola boshlaydi va tez orada juda ham boyib ketadi. Roger Gray ismli kishi ko'z yoshlaridan pul ishlay boshlaydi. Britaniyalik olim erkaklar ayollardan kamroq umr ko'rishiga sabab bu erkaklarni yig'lamasligida deb aytadi. Ehtiroslarni tabiiy yo'l bilan ko'z yoshlari orqali chiqarib yubormaslik asab kasalliklariga olib keladi va inson umrini qisqarishiga sabab bo'ladi. Ishbilarmon doktor esa bu yangilikdan foydalanib, umrni uzaytiruvchi klinika ochadi. Mashg'ulotlarda yigitlarni yig'lashga o'rgatadilar. Havodan pul ishlaydiganlar qatoriga haqiqatdan ham havodan pul qilgan odamlarni kiritmasak noto'g'ri bo'ladi. Bir nechta ishbilarmon kishilar revolyutsiya paytidagi maydondagi havoni konserva idishlariga qadoqlaydilar. Bu havo konservalariga maydondagi erkinlik havosi deb nom berdilar va sota boshladilar. Sankt-Peterburglik janob Plushnikov ham shu yo'lni tanladi. U ko'plab yillardan beri turli shaharlar havosini konserva idishlariga joylab, sotish bilan shug'ullanadi. 2006-yil kanadalik Kyle McDonald ismli kishi oddiy kanselyariya skripkasini butun boshli uyiga ayir boshlashga muvaffaq bo'ladi. Hammasi bir kishini yog'ochdan ishlangan baliqsimon ruchkani skripkaga almashtirishga rozilik bildirishidan boshlangandi. Bu ruchkani esa sopoldan yasalgan eshik dastasiga almashtiradi. Bu dastani gaz pechiga, gaz pechini esa elektr generatoriga, generatorni esa pivo reklamasi banneri va pivo bochkasiga, bochka va reklamani esa havo sirpanchig'iga, sirpanchiqni esa chang'i kurorti yo'llanmasiga, yo'llanmani esa yuk mashinasiga almashtiradi. Kaylo shunga o'xshash yana bir nechta amallarni bajaradi va 2 qavatli uy sohibiga aylanadi. Ayrim hollarda shundoqqina oyoq ostida yotgan narsalardan ham boyib ketsa bo'ladi. Faqat buni yo'lini topsangiz bas. 1975-yilning aprel oyida yigitlar barda o'tirgan holda o'z uy hayvonlaridan nolib qoladilar. Bu sizlarni eshitgan 38 yoshlik reklama menejeri Gary Dahl, "Unday bo'lsa toshlarni uy hayvoni sifatida boqing", deydi. Toshlarni ovqatlantirish, tirnoqlarini oldirish, ko'chaga aylantirishga olib chiqish shart emas. Toshlar umuman zararsizdir. Uyda to'polon ham ko'tarmaydi, og'rimaydilar, halok ham bo'lmaydilar", deydi. Hamma uni ustidan kuladi. Lekin Gary chuqur o'yga toladi. U Meksika sohillaridagi tekis toshlarni to'plab, uy hayvoni sifatida soda boshlaydi. Bu toshlarni xuddi uy hayvonlari kabi qutilarga joylaydi. Quti ichida somon va toshlarni parvarishlash uchun maxsus yo'riqnoma ham bor edi. Bu toshlarni 4 dollardan sota boshladi. Amerika xalqi esini tanib olguniga qadar Dal 6 million dollar ishlab topishga ulgurdi.
Bir kuni Fil Ozerski ismli yigit beysbol o'yinini ko'rish uchun stadionga tushadi. O'yin paytida juda ham mashhur hisoblangan beysbolchi Mak Maguire o'zini 70 xomranini amalga oshiradi. Koptok esa 40 mingta tomoshabinlarning biriga borib tushadi. Bu kishi Fil edi. Fil Koptokni qaytarishdan bosh tortadi. Keyinchalik u bu Koptokni kim ochdi savdosida 3 million dollarga sotadi. Bir safar internet tarmoqlarida Tommini saqlab qol degan sayt paydo bo'lib qoladi. Bu saytda qandaydir bir kishini Tommi laqabli quyonchani mashina g'ildiraklari tagidan qutqarib qolgani haqida yozilgandi. Keyin esa o'sha kishi butun internetni shantaj qila boshlaydi. U ma'lum bir summani kerakli muddatgacha uni hisob raqamiga o'tkazishlarini talab qiladi. Agarda uni sharti bajarilmasa, quyonni yeb yuborishini aytadi. Bundan tashqari u saytga quyonni qozonda o'tirgan suratini va quyon go'shtidan tayyorlanadigan taom retseptini joylaydi. Bu hodisa internetda katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Jonivorlarni himoya qiluvchilar norozilik bildirib, to'polon ko'tardilar. Lekin ularni yigitni hisob raqamiga aytilgan pulni o'tkazishdan boshqa choralari qolmaydi. 1995-yil internet endi rivojlanishni boshlagan paytlar edi. O'sha paytlar Rick Schwartz ismli kishining xayoliga juda ham g'aroyib fikr keladi. U juda ham kerakli bo'lgan sayt nomlari bilan nomlangan saytlarni o'ziga yaratib oladi. Bu saytlar orasida men.com, kandi.com kabi saytlar bor edi. 95-yillari bu saytlar hech kimniki emasdi. Oradan yillar o'tgach, Rick bu saytlarni bir necha million dollarga sotadi. Shu bilan ushbu roligimiz o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizga video ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Tez orada ko'rishguncha, xayr.